Assalomu alaykum, aziz gulchehralar, Yashil sotuvchilari. Xo'p, bizda Gollandiyadan gullar, Gollandiya gullarimiz bor. Xitoy emas, hammasi Gollandiya. Kimga kerak bo'lsa, Telegram kanalimizga ulanib olsalaring, narxlar bilan joylaganmiz. Mana Diamond Baby ham Gollandiya, Xitoydagi emas. Keyin Aglaonema Romeo degan sorti bor. Xo'p, keyin Aglaonemani Friedman degan, Chantal degan shunaqa sorti bor. Buni Friedman ham bor, boshqacharoq. Keyin yana bir xil sortimiz bor. Har xil aglaonemalar bor. Shunaqa gullarimiz ham bor. Bu oti esimdan chiqib qoldi. Xo'p. Har xil sortlarimizdan bor. Gala Red, Vermilion Red, Exotica, bu ham Gollandiya, Salmon Fantasy, Diamond Wave, Dieffenbachialarimiz, Krotonlar, Midoriyalar, Jubilee jamiyat o'rtasida ham mana shunaqa Gollandiyasi. Ammo faqat bundan qolmadi. Yana keladi, nasib qilsa. Sifati zo'r. Shunaqa Dieffenbachialarimiz bor, Gollandiya, Zenjilarimiz bor. Aglaonemamizda shunaqa sortlardan ham bor. Kimga kerak bo'lsa, o'tib olinglar. Telegramimga, Xudo xohlasa, chiroyli narxda, o'sha arzon narxlarda joylab borganmiz. Birinchi qo'l bemalol olsalaring bo'ladi. Keyin yangi boshlayotgan gulchilar ham bemalol Gollandiyani gulini olib, o'zlaring o'stirsalaring bo'ladi. Chunki ildizlari baquvvat bo'ladi, tabiiy o'stirilgan bo'ladi. Ancha munchaga shittima bo'lmaydi. Shunaqa perlitlarimiz ham bor, vermikulitlarimiz ham bor, torflarimiz ham bor. Kimga kerak bo'lsa, nima, gulga qo'shib chiqarib beramiz. Telefon raqamimiz 91 666 89 82, 91 666 89 82. Aloqaga chiqsalaring, Telegramdan yozsalaring, kanal linkini tashlab beraman, qo'shilib olsalaring bo'ladi. Xudo xohlasa, yana yangiliklarimiz kelyapti, juda ko'p gullarimiz kelyapti. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.